Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Haligacha bu bizga ma'lum emas. Mashina qishloq maktabi oldida to'xtagach Shahin javob berdi. Mashinani ko'rgan 2 nafar militsioner yaqin kelishdi. Omonov tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'ini so'radi. Vazir telefon qilgach, bundan 1 soat oldin 5 nafar militsiya xodimi, tibbiy sud ekspertiza hay'ati va 3 nafar qo'lga olinganlar bilan Dushanbega ketishdi, dedi militsionerlardan biri. Qaysi vazir telefon qildi? So'radi polkovnik. General Junaydov. Javob berdi ikkinchi militsioner. Shahin ichidan otilib chiqayotgan alamni zo'rg'a bosib, qo'l telefonida raqam terdi. U tarafdan Junaydovning xotirjam ovozi eshitildi. Menimcha, senga va Omonovga shoddarada qiladigan ish qolmagan. Tezda qaytib kelinglar. Ertaga ertalab soat 8 da ishda bo'linglar. Azizov generalning topshirig'ini sherigiga yetkazar ekan dedi. Har holda Habibaning qabriga bir bormaymizmi? Aqlli fikr. Omonov polkovnikning yelkasiga qo'l tashladi. Oltinni biz topamiz. Omonov militsionerlardan biriga ularni Sitoraning qishlog'iga boshlab borishini aytdi. Har ikkala tergovchini hayajon bosayotganidanmi, yo'l bo'yi bir-biriga ikki og'iz gap qotmadi. Qabristonga yetib kelishganida qorovul chol g'uttunladi. Yana militsionerlar, yana qabr ochasanlarmi? Nima, birortasi kelganmidi? Omonov choldan so'radi. Kallayi saharlab, ichki ishlar bo'limi boshlig'i bir guruh militsionerlar bilan kelib, bitta qabrning tit-pitini chiqarishdi. Qidirgan narsalarini topishdimi? Shahin sinovchan savol berdi. Yo'q, boshliq mendan yaqin orada birorta xotin qabr oldiga kelganmidi yo'qmidi deb so'radi. Siz nima deb javob berdingiz? Bir kuni yoshgina homilador xotin kelgandi. Anchagacha qabr boshida o'rmalashdi. Ketayotganida boshidagi ro'moliga nimadir tugib olgandi. U menga qarab, marhumning opasi bo'lishini va uning qabridan tuproq olganini aytdi. Har ikki tergovchi qabriston yonida lolu hayron turgan bir paytda Jamshidni ko'rishga boshida katta oq salla, qo'lida hassa, chehrasi yoqimli bir qariya keldi. U eshik oldida turgan qo'rqchilarga qarab dedi. Qishloqdan, jiyanimdan xabar olgani keldim. Eshik oldidagi qo'rqchilar hech bir shubhaga bormasdan qishloqdan kelgan cholni ichkariga kiritishdi. O'g'lim, men sen yozgan narsalarni qayta-qayta o'qiydigan bir muxlising bo'laman. Jamshidning oldiga yaqinlashar ekan, qariya mehribonlik bilan dedi. Sening baxtsizlikka uchraganingni eshitib, joyimda o'tira olmadim. Eshik yonida o'tirgan oq xalatli qiz cholning harakatlarini diqqat bilan kuzatardi. Jurnalist bo'lsa jilmaygancha so'rashish uchun qo'l uzatdi. Chol unga yaqinlashdi-da, allanechuk bir chaqqonlik bilan hassasini ko'tarib, Jamshidning tomog'ini bo'g'ishga tushdi. Qarshilik ko'rsatishga kuch to'play olmagan jurnalistning boshi yostiqqa tushdi. Qiz o'rnidan turib, o'tirgan kursisini olib, bor kuchi bilan cholning boshiga tushirdi. Qotilning qo'lidagi hassa uchib ketib, o'zi g'ultillagancha yerga yiqildi. Shu yiqilganda chiqqan ovozni eshitgan qo'riqchilar ichkariga otilib kirishdi. Ertasi kuni ertalab Omonov va Azizov generalning topshirig'iga ko'ra yana bemorxonaga kelishdi. Bemorning ko'rinishi bir kun oldingiga qaraganda biroz yomonroq tuyuldi. Lekin shu ahvolga qaramasdan og'iz ochib Omonovning izzat nafsiga tegdi. General Junaydov, sening joyingni menga taklif qildi. Agar topgan oltinlaringdan jindaygina bersang, bu taklifni rad qilaman. Agar sen jurnalist bo'lmaganingda, agar sen bunchalik ayyor bo'lmaganingda, agar ham kasblaring seni qahramon qilib ko'tarishmaganda, Omonov gapini davom ettirish uchun o'ylanar ekan, Shahin kulgancha ikki qo'lini ko'tarib, ham kasbining fikrini yakunladi. Xullas, agar sen bunchalik zo'r bo'lmaganingda, albatta qo'lingga kishan solib olib ketardik. Bu gal sen gapirasan, biz eshitamiz. Bu sening do'sting, general Junaydovning topshirig'i, dedi Omonov, o'zini zo'rg'a qo'lga olar ekan. Mayli, og'riqning zo'ridan Jamshid to'lg'andi.
Gerçi cinayetinin baştan oyak lağzaları menge malum bulması da, aytkanım bulsun. Uyağıdan havatır bulma, men toldurup duraman, dedi Şahin. Habibanın öldürüşlerden başlayma. Onda en muhim ikir çikir yetişmeydi. Kızını yarım tünde kim üyden olup çıkıp getdi ve osup öldürdü. Bu işini aşıqdan başka hiç kim kıla olmaydı. Aki ülkelerden bittes Samandar'ını Rusya'dan topup geledi. Samandar Habibaga tünde Rusya'ya koçup getişlerini bu borada hiç kimge oğuz açmasligini aytadı. Habiba tünge koçuş haqida hatta opas Sitora'ya ham aytmaydı. Tünde üyden çıkışgac Samandar Habibadan oltin qayerdaligini soraydı. Sitora uyg'onib qolishidan cho'chigan Habiba oltinlarni buzilib yotgan bir o'g'ilga yashirganligini aytadi. O'g'ilga yetib borishgach, Habiba oshiqi bilan janjal ko'taradi. Sen oltinlarni deb kelgansan, meni deb emas deydi. Samandar qizga musht tushiradi. Habiba dodlaydi. Samandarning ortidan izma-iz kelgan ukalari Habibani urib tepishga tushishadi, bo'g'ishadi. Hushini yo'qotgan Habiba o'ziga kelmasdan o'ladi. Aka ukalar qayerdandir arqon topib kelishadi va Habibani osib qo'yib o'zini o'ldirganga chiqarishadi. O'sha topda ular bunga majbur edilar. Jamshid bir zum tin olar ekan, Omonov so'radi. Agar urib tepib, bo'g'ib o'ldirishgan bo'lsa, qizning badanida izi qolardi. Singlisining g'alati o'limi haqida Sitora nega hech kimga shikoyat qilmagan? Yaxshisi buni uning o'zidan so'ranglar, dedi astagina, to'liqqani shundaygina sezilib turgan Jamshid. Butun Tojikistonni qildirib chiqdik. Sitora yo'q, o'tulladi Omonov. Shunday deng, yana bitta ziyofatga tushib turibsiz-da. Jamshid bir chetda o'tirib, so'z qotmasdan ortadagi suhbatning bir so'zini qoldirmasdan yozib borayotgan qizga ishora qildi. Shafqat hamshirasini chaqirib keling. Ha, ana u kuni mening jonimni asrab qolgan. Ha, ikkinchi marta asrab qolgan qizni. Oradan hech qancha o'tmasdan oq ko'ylak kiygan Sitora kirib keldi. Ko'rinishi biroz o'zgargan, ko'zida ko'zoynak. Ko'zoynagingni ol. Uni taqish muddati tugadi. Bu o'rtoqlarning senga bir necha savoli bor ekan, dedi Jamshid. Qizni ko'rar ekan, avvaliga har ikki tergovchining oyoq-qo'li qaltiradi. Omonov oldinroq o'ziga kelib, Jamshidga bergan savolini takrorladi. Sitora bir zum uzoq bir nuqtaga jimgina tikildi-da, keyin o'ziga o'zi gapirayotganday so'z boshladi. Men tip hamshira sifatida Habiba o'zini osmaganligini uni o'ldirishganini darro sezdim. Shikoyat qilmaganimning esa bir necha sababi bor. Avvalo men tumandagi huquq tartibot maqomotining adolatni barqaror etishiga ishonmayman. Biz tomonlarda faqat puling yo kuching bo'lsa adolatni topa olasan. Ikkinchidan, Habibaning o'sha paytdagi holi zoriga qaraganda meni Xudo kechirsin, o'lgani yaxshi edi. Garchi bu achchiq haqiqat. Uni qabul qilish o'ta qiyin bo'lsa-da, aslida shunday. Sitoraning ko'zidan asta-sekin oqqan yosh oppoq bejirim yuzini yuva boshladi. Uchinchidan, boshimizga tushgan fojiyadan so'ng 2 kun o'tgach, 2 nafar notanish erkak meni ko'chada tutib qolib, "Agar o'tgan ish haqida birovga og'iz ochsang, nomusingni bulg'aymiz" deydi. Men singlimning ko'yiga tushishni istamasdim. Men qizning ovozi bo'g'ildi. Mening nomusim, singlimni o'ldirishgandan so'ng qolgan yagona boyligim, bir umr simosi ko'z o'ngimdan ketmaydigan insonning nasibasi bo'lishini istardim. Agar bu orzuimga yetmasam, hech qachon o'zga bir insonning xayolida yurmayman derdim. Mayli, hozircha sizga javob. Shahin ko'zlarini yumgancha qizning so'zlarini tinglayotgan Jamshidga qarab qo'yib dedi. Lekin uzoqqa ketmang. Biz sizni zo'rg'a topdik. Sitora tashqari chiqishi zahoti Omonov Jamshiddan so'radi. Bu qachon paydo bo'ldi? Sizlar Shodaraga jo'naganingizda o'zini qidirishayotganini bilib, sizning oldingizga borgan. Sizni topa olmasdan bemorxonaga keldi. Men undan menga qo'rqchi bo'lib turishini so'radim. Oltin qidirayotganlar baribir oldimga kelishlarini bilardim.
Habibani qanday o'ldirishganini aka-ukalaridan boshqa hech kim bilmaydi. Siz qayerdan bilasiz? So'radi Omonov. Bu savolga mening javobim tayyor, dedi Shahin Jamshiddan ilgariroq so'z ochib. Shamidaning eri Qahramon to'g'ri xonada Samandar bilan tanishadi. Bu odamning oltini borligini bilib, unga osongina erishishni o'ylaydi. U Samandarga oltinni qanday qilib pullashni taklif etadi. Aka-ukalar unga Shodmandarida o'zlarini kutib turishini va Zarkentgacha olib borishni so'rashadi. Qahramon rozi bo'ladi. Aka-ukalar Ziddiqda Jamshidni o'ldi deb hisoblab, mashinani dovondan jarlikka itarib yuborishadi-da va Qahramonning mashinasida Zarkentga yo'l olishadi. Yo'l-yo'lakay bo'lgan voqealarning hammasini yangi sheriklariga gapirib berishadi. Oltinni olish uchun tunda Samandar xotinining qabrini ochib, o'likni eski bir go'rga tashlashadi. Qahramon dahshatga tushadi. Erta tongda militsiyaxonaga borib, bor voqeani tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'iga aytib beradi. U aka-ukalarni qo'lga olishda juda katta yordam berdi. Shahin so'zlarini indamasdan tinglayotgan Jamshidga qaradida dedi. Lekin yana bir muammo bor. Sitora qanday qilib dovonga yetib bordi va sizni bemorxonaga olib keldi? U eng suygan qahramonini deb, manavi yarimjon bo'lib yotgan odamni deb, dovon nima degani? Dunyoning narigi chekkasiga ham borishga tayyorga o'xshaydi, dedi Omonov kinoya aralash. Uning o'sha aka-ukalar niyatidan xabari borligi aniq va Jamshidning izidan boravergan. Ikkinchi qotillik oltin birinchi marta yo'qolganida yuz bergan. Jamshid o'ychan gap boshladi. Samandarning xotini Habibaning o'limidan xabar topgach, unda kimning qo'li borligini anglaydi. Bir kuni ko'zadan bir oltin zanjirni olib bo'yniga taqadi. Buni ko'rgan qaynonasi o'g'illariga aytadi. Samandar xotinidan oltin zanjirni qayerdan olganligini so'raydi. Ayol Habiba ko'zani berganligiga iqror bo'ladi. Aka-ukalar bu xabarni eshitganlaridan so'ng yengil nafas oladilar. Lekin ayol ertasi kuni saharda ko'zani Habibaning qabriga ko'mib keladi. Aka-ukalar Samandardan oltinni so'rashadi. U xotinini chaqiradi. Ayol uni daryoga tashladim deydi. Meni o'ldirmoqchi bo'lgan chol bor-ku. U o'sha tarixiy hassasi bilan kelinini savalaydi. Ayol, Habibani o'ldirgansizlar. Ertaga militsiyaga borib hammasini aytib beraman deya dodlagach, chol menga qo'llagan klassik usuli bilan kelinini bo'g'ib o'ldiradi. Ana shu mojaro ustiga sho'rlik Gulniso ham kelib qoladi. Yangasi o'limidan oldin unga oltin qayerdaligini aytgan bo'ladi. Gulniso nega qotillarning changalidan yangasini qutqarish uchun oltin qayerdaligini aytmadi? Bu muammoligicha qolmoqda. Qotillikdan so'ng aka-ukalar o'likni daryoga tashlashadi va kelinning kiyimlarini qirg'oqqa qo'yib ketishadi. Maqsadlari aniq. Go'yo kelin o'z joniga qasd qilgan. Garchi jasadni topishgach, tuman sud tibbiy ekspertiza xizmati ayol daryoga tashlanmasdan o'ldirilganini aniqlasa-da, ammo aka-ukalar tiqqan pul og'izlarini boylaydi. Xullas, yegan og'iz kulgili xulosa chiqaradi. Ayolning bo'yni daryodagi toshlarga urilib ko'karib ketgan emish. Gulniso oltinlar ustma-ust baxtsizliklar keltirayotganini ko'rgach, Habibaning qabriga borib oltinlarni oladi-da, ko'zani daryoga tashlaydi. Gulniso gapining oxirida yoshgina qiz va to'rt bolaning onasi bo'lgan yangasining o'ldirilishi haqida qo'shni xonada yotgan jurnalist ayolga, ya'ni Shamidaga aytib berishini, undan bu qotilliklar haqida yozishini iltimos qilishga qasam ichganini aytadi. Nodira Gulnisodan eshitganlarning hammasini oqizmay tomizmay Samandarga yetkazadi. Aka-ukalar yana bir kishi qilguliklaridan xabardor bo'lganini eshitib, hamma sirlari oshkor bo'lishidan cho'chib qolishadi. Gulnisoga qon berilayotganda Samandar Nodiraga qahva olib kiradi. Unga uyqu dori solib qo'yilganini hamshira bilmaydi. Nodira qahvani ichib uyquga ketadi. Samandar bu fursatdan foydalanib singlisi bilan janjallashadi.
Nega Nodiraga bor sirimizni to'kib sochding dedi. Oltin qayerda? Nega hamma hodisani jurnalist ayolga aytmoqchisan? Singlisi dotlagancha oltinni qabristondan qidirishlarini aytadi. Samandar Gulnisorni tinchlantirish uchun uning og'zini yopmoqchi bo'ladi. Ana shunda shoshganidan qon quyish moslamasini ag'darib yuboradi. Samandar bemorxonada navbatchi doktorni topa olmagach, ikkinchi Shafqat hamshirasi Sitorani chaqirishdan cho'chiydi. Shuning uchun u indamay netmay ukalarining oldiga ketadi. Hamshira Nodiraning Gulnisoning jasadi tekshirib ko'rilgani borasida sud tibbiy ekspertizasining qahvaxona xizmatchisi va Samandarga uyqu dori sotgan dorixona xodimining bayonotlari bor. Qo'shimcha qildi Shahin. O'ldirilgan insonlarning hammasi hech bo'lmaganda bir marta oltinni ko'rishgan va ozgina bo'lsa-da o'zlarini uning egasi hisoblashgan. Lekin men Baxtiqoraning aybim nima? G'amgin so'radi Jamshid. Bu hodisalar ortidan tushganing haqida Qahramon va Nodira aka-ukalarni ogohlantirishadi. Oltinga o'chlik aka-ukalarning ko'zlarini ko'r qilib qo'yadi. Ular singillarini tuproqqa topshirishgach, seni qidirib poytaxtga kelishadi. Ularga birorta guvoh kerak emas edi. Bir bahona qilib, Nodirani ham yo'qotishlariga oz qoladi. Ammo aytganlarimizning ko'pchiligi hali farazdan o'zga emas. Qotillar gunohlarini bo'yinlariga olishadimi yo'qmi, bunisi ma'lum emas. Shahin o'rnidan turdi. Ertaga uchrashamiz, yo telefonlashamiz. Tezroq tuzalib keting. Bu gal men sizni kantga taklif qilaman. Jamshid tergovchilarni dardli bir tabassum bilan kuzatib qoldi. Ayblanuvchilar ishni cho'zishmadi. Faqat Samandar avvaliga bilmayman, men qilmaganman deya jonini xalos qilishga urindi. Shahin eshikni qattiq yopib, uni shunday savaladi, shunday savaladi, ana keyin mumdek yumshadi qoldi. Aka-ukalar ixtiyoriy ravishda qilmishlarini bo'yinlariga olishsa, jazo yengillashishi haqida eshitishgach, bulbuldek sayrashga tushdi. Ularning har biri zo'r berib, aybni ikkinchisiga ag'darishga urinardi. Nihoyat tergov tugadi. Tergovchilar toliqqan, bu shoshgan holda Jamshidni ko'rgani borishdi. Jurnalistning sog'ligi qiyinchilik bilan bo'lsa-da, asta-sekin tiklanayotgandi. Tergovchilar xonaga kirib borishganida, Shamida yurgaklik bolasini bag'riga bosgancha bemorning yonida o'tirardi. Muallim, men uning bag'ridan o'taman. Shamida ko'z yoshlarini to'xtata olmasdi. Men ishga qaytaman. Kech bo'ldi qizim, kech. Jamshid chaqaloqqa ishora qildi. Ering yaxshi ishlar ham qilibdi. Buni hisobga olishar. Shamida bir tergovchilarga qaradi-da, chaqaloqni bag'riga qattiqroq bosgancha chiqib ketdi. Sen aytgan bir dalil butunlay yolg'on chiqdi. U tergovni noto'g'ri yo'lga boshlashga sal qoldi, dedi Omonov. Nahotki, axir bu ishni o'rgangan jurnalistlar aytgan gaplarning hammasi bir-biridan aslo farq qilmasdi. Jamshid o'rtog'ining so'zini jiddiy qabul qildi. Cholning ikkita hassasi bor ekan. Birinchi hassasi kelinini o'ldirganda sinib qolgan. U shum chol sizni o'ldirish uchun boshqa hassasini olib kelgan. Shahin yoyilib kuldi. Ana bu hamshirangni bizda ishlash uchun bermaysanmi? Nima? Go'zallar faqat sening atrofingda yurishlari shartmi? Omonov gapni boshqa tomonga burdi. Marhamat, ko'ntirsang olib ketaver, dedi jilmaygancha jurnalist. Agar ko'nmasa, qissasini boshdan oyoq nushafaringa aytib beraman. Agar aytmasam, komsomollik vijdonim kuyib ketsin. Omonov ko'rsatkich barmog'ini yuqoriga ko'tarib tahdid qildi. Ikki tergovchi tashqariga chiqishganda, Nushafarin va Shamida bemorxona hovlisida nimadir haqda gaplashib o'tirishardi. Beshikki qattiq bog'lama. Hali u nozik. Nushafarinning so'zlari arang quloqqa chalinardi. Jamshidning bolalari esa Sitora bilan birga muzqaymoq yeyishayotgandi. Omonov ularga yaqinlashdi-da, bolalardan kichigining burnini chimchib dedi. Bu qiz senga kim bo'ladi? Xolam bo'ladilar, dedi faxrlangancha bola. Yana bitta xolami? Shahin qahqahlagancha Nushafarin tomonga qaradi.
Hasadingiz kelmasin, kuldi ayol. Hikoyamiz nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.